Shahar jim, lekin bu tun bir narsani yashirayotgan kabi. Bu belgilar eski mashinalarga tegishli bo'lishi mumkin. Tunnel. Bu yer sirlarni yashiradi. Men tayyor. Shamol yoki ularning ruhlari meni kuzatyapti. Mana ular. Sirli mashinalarning qabrini topdim. Ular erkinlikni istagan, lekin bu yerda qolgan. Kimdir meni kuzatyapti. Ey, men bu yerda yolg'iz emasman. Yorug'likni yo'qotib qo'ymang. Sirlar qorong'ida yashaydi. Ular kelajakni eshitishini xohlashadi. Har bir iz bir hikoya va men ularni tushunishim kerak. Damas YouTube'dagi Mans Travel Say kanaliga obuna bo'ling. 10 mingta bo'lsak, top sxemani sizlarga ham o'rgataman. Faqat bir oy ichida bo'lish kerak. Haqiqiy sarguzasht endi boshlanadi. Ularning sirlari endi menga ochildi. Sirlar bilan birga men yangi yo'llarni kashf qilaman. Bu tunni hech qachon unutmayman va ular ham.